Bo'ldi, olishni boshladi. Shodiyor hozir trenddagi kolaga mentol solib ko'pirtiradimi yo'qmi amaliyotda sinab ko'rmoqchi. Biz internetda bu voqeani juda ko'p ko'rganmiz. Amalda haqiqatdan ham bu ro'y beradimi yo'qmi ko'ramiz. Endi kolani ochamiz. Xo'p. Kolani ochyapti. Endi ichiga mentol solyapti. Unaqa qilma, unaqa qilma, turaversin tog'orada. Nega teginding? Tog'oraga tushar edi. Ha, sen unaqa og'zingga olganing uchun hamma yoq bu yoqqa tushdi. Nima bo'ldi endi? Haqiqatdan ham amalga oshdi. Zahotim. Bo'ldi, olishni boshladi. Shodiyor hozir trenddagi kolaga mentol solib ko'pirtiradimi yo'qmi amaliyotda sinab ko'rmoqchi. Biz internetda bu voqeani juda ko'p ko'rganmiz. Amalda haqiqatdan ham bu ro'y beradimi yo'qmi ko'ramiz. Endi kolani ochamiz. Xo'p. Kolani ochyapti. Endi ichiga mentol solyapti. Unaqa qilma, unaqa qilma, turaversin tog'orada. Nega teginding? Tog'oraga tushar edi. Ha, sen unaqa og'zingga olganing uchun hamma yoq bu yoqqa tushdi. Nima bo'ldi endi? Haqiqatdan ham amalga oshdi. Zahotim. Bo'ldi, olishni boshladi. Shodiyor hozir trenddagi kolaga mentol solib ko'pirtiradimi yo'qmi amaliyotda sinab ko'rmoqchi. Biz internetda bu voqeani juda ko'p ko'rganmiz. Amalda haqiqatdan ham bu ro'y beradimi yo'qmi ko'ramiz. Endi kolani ochamiz. Xo'p. Kolani ochyapti. Endi ichiga mentol solyapti. Unaqa qilma, unaqa.